xabar berib borayotganimizdek, O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Qashqadaryo viloyatiga 2 kunlik tashrifi hududni rivojlantirishdagi muhim voqea bo'ldi. Tashrif dasturi daqiqalargacha rejalashtirilgan edi. Davlatimiz rahbari qator tumanlarda bo'lib, zamonaviy korxonalar faoliyati, agrosanoat majmuasi loyihalari, mahallalarni obodonlashtirish ishlari bilan tanishdi. Oddiy xalq bilan muloqot qildi. Bugun xalq deputatlari Qashqadaryo viloyati kengashining navbatdan tashqari sessiyasi bo'lib o'tdi. Unda viloyatni kompleks rivojlantirishning ustuvor yo'nalishlari va asosiy vazifalari belgilab berildi. Aholining turmush sifati va hayot darajasini ko'tarish barcha sohalardagi islohotlarning bosh maqsadi. Ushbu maqsad bugun avvalo mahallalarimizda o'z ifodasini topayapti. Chunki aynan mahallalarda odamlar yaxshi yashasa, buning uchun sharoit yaratilsa, daromad topishning yo'l-yo'riqlari ko'rsatilib, ish joyi, kasb-hunar masalalari hal qilinsa, uning natijasi butun boshli jamiyatda aks etadi. Mamlakatda obodlik, iqtisodiy yuksalish namoyon bo'ladi. Davlatimiz rahbarining Qashqadaryo viloyatiga tashrifidan o'rin olgan manzillar, taqdimotlar, uchrashuv va muloqotlarda ushbu hayotiy masalalarning samarali yechimlari va bu borada boshqa hududlarda ham hal etilishi zarur bo'lgan dolzarb vazifalar yanada yaqqol ko'zga tashlanadi. Qarshi shahrida o'tkazilgan xalq deputatlari Qashqadaryo viloyati kengashining navbatdan tashqari sessiyasi va unga mantiqiy bog'langan faollar yig'ilishida ana shu kabi muhim jihatlar birma-bir ko'rib chiqildi. Sessiyada mamlakatimiz rahbari ishtirok etdi. O'tgan yili 11 oktyabrda bo'lib o'tgan saylovoldi uchrashuvda sizlar bilan birga Qashqadaryoni kelgusi 5 yilda rivojlantirish va aholi hayotini yaxshilash bo'yicha katta marralarni oldimizga maqsad qilib qo'ydik dedi mamlakatimiz rahbari. Davlatimiz rahbari shundan kelib chiqqan holda viloyat iqtisodiyotini rivojlantirish, mahallalarda tinch, totuv, farovon hayotni ta'minlash, ijtimoiy sohalarga e'tiborni kuchaytirish, umuman turli yo'nalishlarda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarning ahamiyatiga alohida to'xtalib o'tdi. Her bir kun bizga sınav, dünya tahlikeli. Şu natij dünyada özümüzde, urnumuzda bitti narsa bilen topamız. Biz birleşmemiz gerek. Hammamız uluğayan günlerde yakınlarımızga, hamkasıplarımızga, özümüzde yaşlarımızga, aynısı aziz nuranilerimizga işanıp birleşip bir güç bulup işlesek, halkımızda manfaatını, milletimizde tinçligini oylasak, bizde rejalarımız, neticelerimiz, kabul qilgan hamma karar farmonlarımız, kanunlarımız albatta o'zini ijobiy natijasini ko'rsatadi. Kecha mana kelib Qashqadaryoni iloji boricha mana ertadan kechgacha aylanganim, odamlarni ko'ziga qarab, odamlar qanday sezayapti o'zini? Odamlar biz qabul qilgan katta-katta marralarimiz, o'tgan yil sizlar bilan saylovoldi uchrashuvlarda qilgan rejalarimizga odamlar ishonayaptimi, inonayaptimi? Odamlar shu bilan o'zini taqdirini bog'layaptimi degan savol meni albatta qiynaydi. Mana biz 30 yil tajribamizda bo'lmagan katta-katta tizimlarni amalga oshiryapmiz. Bilasizlarmi, biz hamma qilgan harakatlarimiz tagida bitta narsa borki, qanday qilib bo'lsa ham og'irimizni yengil qilsak, qanday qilsakki bugunimizdan ertaga salgina yaxshi yashasak, qanday qilsakki ichki imkoniyatlarimizdan foydalanib, birlashib, jipslashib harakat qilsak natija bo'layapti. Har bitta yo'nalish bo'yicha, respublika bo'yicha 6 million 400 ta xonadonga kirib chiqdik. Qanday og'ir bo'lmasin, men uchun ham kerakdi. Biz 30 yilda bundaqa tahlil qilmagandik. Mana shu Qashqadaryoda ham hozir 28% odamlarimiz munosib o'zini boqayapti. Lekin 68% aholimizga biz ko'mak berishimiz kerak, yordam berishimiz kerak, qo'limizni cho'zishimiz kerak. Ular bitta narsani aytayapti. To'g'ri, kunimiz o'tayapti, lekin biz yaxshi yashamoqchimiz. Munosib yashash uchun nevaramni, farzandimga uy kerak, joy kerak degan masalalar mana bizda Qashqadaryodagi tahlilimiz shuni ko'rsatyapti. Shuning uchun albatta mahalla atrofida agar biz birlashib mahalla tizimini mana shu inson qadri degan gapni o'zimiz har bir rahbar mahalla raisidan boshlab, kecha men mahalla raisidan ham so'radim. O'zingiz nima deb o'ylaysiz? 5 yildan buyon rais ekansiz. Qanday marralarga erishyapmiz? Bilasizmi, janob prezident? Biz ko'zimizga ishonmayapmiz-ku, qissa bo'lar ekan. Mahalliy hokimiyat odamlari, prezidenti vakillari, 4 sektor hokimlari ham o'zi ularni ham o'rgatish kerak. Mana har safar pastga tush, xudo xayringni bersin, hamma dard odamlarni ko'zida, odamlarni uyida, odamlarni tomorqasida. Lekin bitta narsa bilishimiz kerakki, har bir fuqaro, har bir xonadonga davlat nazari tushib, davlatni e'tibori tushib harakat qilsak, natija bo'layapti.
Fakat ve fakat açıllık, halallık, paklık, fidayilik ki organışımız gerek. Biz başlayan yollarımızda bana göre yapsalar, cahan ham cemiyeti tanıla yaptı ki, yakya yakana doğru yol. Doğru kaysi yol. Adam da razı kılır. Halk birinci, devlet cemiyeti emas, halk birinci. Aziz Qashqadaryo ahliga, hamma oqsoqollariga, deputatlarga murojaat qilmoqchimanki, sizlar befarq bo'lmasalaring, Qashqadaryoning qadamlari iqtisod nuqtai nazaridan, islohot nuqtai nazaridan tezlashadi. Qashqadaryo xalqi aqlli xalq, juda katta buyuk ota-bobolarimiz o'tgan bu yerdan. Sarkardalarimiz, Amir Temur bobomiz o'tgan bu yerda. Tanamizda shunday qon bor yurt, kambag'alchilik yoki ishsizlik bo'lishi mumkinmi? Shunday Xudo bergan yeri bor. Lekin buni aql bilan harakat qilsak juda ko'p masalalarda o'zimiz yetsak bo'ladi. Biz har bir daqiqamizni Qashqadaryoni ertangi kuniga harakat qilsak, o'shanda natija bo'ladi. Biz ochiq gap boshqa viloyatlarga nisbatan ancha orqadamiz iqtisodiyotimiz Qashqadaryoda. Lekin Xudo bergan yerosti boyliklari bor, zabardast tanti xalqi bor. Biz bugun mana shu tarixiy sessiyada mas'uliyat olishimiz kerak. Birlashishga, ishlashga Boshqa viloyatlarga nisbatan har kuni 2 soat ko'proq ishlashga. Men ishonaman, Qashqadaryo 1 yillarda boshqacha bo'ladi. 2 yilda men kutgan Qashqadaryo bo'ladi. Sessiyada tashkiliy masala ko'rildi. Davlatimiz rahbari 2021 yil noyabr oyidan buyon Qashqadaryo viloyati hokimi vazifasini bajarib kelayotgan Azimov Murodjon Berdaliyevich nomzodini viloyat hokimi lavozimiga tavsiya etdi. Murodjon Azimov 1976 yılda Qashqadaryo viloyati Kitob tumanida tug'ilgan. Buxoro viloyati prokurori, bosh prokuror o'rinbosari va birinchi o'rinbosari, Davlat boshqaruv qo'mitasi raisi vazifalarida ishlagan. Xalq deputatlari, mehnat faxriylari, xotin-qizlar, yoshlar so'zga chiqib, nomzodni qo'llab-quvvatladi. Shavkat Miramonovich, har bir kelganingizda Qashqadaryoga bir sovg'a bilan kelasiz. Bu yilki sovg'angiz hammasidan oshib tushdi. Çünkü 100 yıllab iltica kılıp bizde ham rayonumuz bular mı kendigen kökdelen tuz verdiniz. Ucayda halka özünüz keçe kördünüz. Mihnatkar, bir saf, acayip adamları var. Yani şu adamlar sizge nisbatan bugün izzatı, hürmatı 100 kere açtı desem hata kımayman. Şevket Miramonovich, Qashqadaryo'da sizden köp biledigen adam yok. Abu havasını yem bilesiz, çölünü yem, tağını yem. Hamma joyini bilasiz. Mana muboraklarda 60 gradus issiq bo'lganda siz kelib o'sha joylarga ishlagansiz. Yashil makon degan bir ajoyib tashabbusni ko'tardingiz. O'shanga asosan Qashqadaryoliklar bu yil 10 milliondan oshiq ko'chat ekdik. O'zingiz haligi JTL digirda atrofini ko'rdingiz, qanaqa cho'l edi. O'sha yerga 100 gektar bog' yaratdilar o'sha yerda. Tomchilatib sug'orishga asoslangan. Bu deylik 2-3 yildan keyin ajoyib bog' bo'ladi. Birinchidan o'sha zavodni ishchilarini ta'minlaydi. Ikkinchidan juda katta ish manbai, ish o'rni yaratildi. Uchinchidan ana shu mevalari bilan o'zidan ketgan xarajatni o'zi qoplaydi. Bu juda katta bir ajoyib ishni qilib berdingiz. Siz oq paxtamizni ham oqladingiz. 70 mamlakat axir korxonalar paxtamizga boykot e'lon qildi. Hech kim olmay qo'ydi-ku. Bizlar endi eski odamlar xilob zavodlarga turib paxtani yotganini ko'rib yuragimiz ezilib ketar edi. Bu qanday bo'lar ekan, nima bo'lar ekan deb. Mana shu 5 yilda ichiga xalqimizni ham o'rgatdingiz ishga. Zavodlarni ham, fabrikalarni ham qurib berdingiz. Endi biz paxtamizni mana oqlab oldik. Boykotni bekor qilishdi. Endi paxta so'rayapti u mamlakatlar. Biz sotamiz albatta u paxtani, lekin endi avvalgiday xomashyo emas, kalava qilamiz, material qilamiz, tayyor mahsulot qilib 15-20 karra oshirib pulni oladigan bo'ldik. Sizga ming rahmat Shavkat Miramonovich. Murodjon Berdaliyevich kelgandan nihoyat darajada qattiq belini bog'lab ishladi. Biz nihoyat darajada sizdan minnatdormiz. Birinchidan o'zimizni farzandimiz, ikkinchidan nihoyatda bilimdor, charchamaydigan, kechasi bilan ishlaydigan odam bu kishiga qo'shilib hozir sektorni boshlari ham yaxshi ishlaydigan bo'lib qolishdi. To'g'ri. Bu kishiga qo'shilib tumandagi hokimlar ham yaxshi ishlaydigan bo'ldi. Mahallalarimizga kichik bir hokimiyat yaratib berdingiz. Endi ishlaydigan davr keldi desam xato qilmayman. Qashqadaryoliklar hamisha sizda atrofingizda hokimimiz atrofida jiplashgan holda aytgan topshiriqlaringizni so'zsiz bajarishga harakat qilamiz. Rahmat.
Siz bugün biz tadbirkorlarga juda katta imkoniyatlar ve imtiyozlar yaratib beryapsiz. Bugün tadbirkorning obro'-e'tibori, moddiy ta'minoti, mablag'i, eng muhimi sizdek himoyachisi bor. Hurmatli prezident, 20 avgust kuni ilk marta biz tadbirkorlar bilan ochiq muloqot o'tkazdingiz. Men bugun o'zimni sizni komandangizdaman deb tasavvur qilaman. Har doim aytasiz, xalqimizni rozi qilishimiz kerak, xalqimizni kambag'allikdan chiqarishimiz kerak. Hatto shunday bir so'zlaringiz bor, uni men to'g'risi o'zimning ish kabinetimga hatto yozib qo'yganman. Kambag'allikdan chiqarish uchun birinchi navbatda xalqimizni o'sha ma'naviyat bilan, ma'rifat bilan kirib borib, istaklarini, xohishlarini uyg'otishimiz kerak. Degan gaplaringizni men to'g'risi juda ham xursand bo'lib, ko'p marta o'qiyman, o'zimning ish kabinetimga hatto yozib ham qo'yganman. Bugungi kunda aholimizni, o'zimizni, ayniqsa tumanimizdagi xotin-qizlarimizni bandligini ta'minlashni o'zimning vazifam, burchim deb his qilaman. Nodavlat ta'lim muassasamda 12 xil yo'nalishdagi kasb-hunarlar o'rgatish tizimini yo'lga qo'yganman. Siz tomoningizdan ko'rsatilayotgan nomzod Murodjon Azimov mana shu Qashqadaryo viloyatini sizlar bilan birgalikda, tadbirkorlar bilan birgalikda eng salohiyatli viloyatlar safiga qo'shaman degan gaplaridan men xursand bo'lganman. Demak, meni yana ham Xudo xohlasa tadbirkorligimiz yana ham rivojlanadi deb bu kishiga juda katta ishonch bildirganman. Bu kishiga ko'makchi bo'lib ham deputat, ham ayol tadbirkor sifatida qo'llab-quvvatlayman, hamda ko'mak beraman. Soham qarakölçilik. Bu sohani eng og'ir tugash arafasida saqlab qoldingiz. Bu bilan 100 minglab ish o'rni, 10 minglab oilalarni rizq-ruz berdingiz. Eng asosi Siz Hamzot ham genofond saqlab qoldingiz. Ko'zni qamashtiruvchi bizni sur, antiqa, ko'k, qora terlar dunyoni lol qoldiryapti. Hozir qayta ishlab bu mahsulotlar jahon bozoriga chiqaramiz. Har xil poyabzorlar tikayapmiz, kiyim bosh tikayapmiz. 25 yilda bor yo'q 3 ta qaror chiqqan edi. Keyingi 5 yilda 7 ta qaror chiqdi. Bu qarorlar bari shu sohani qo'llab-quvvatlash uchun edi. Siz Qarabayni qayta deysiz. To'g'risi Qarabay zoti o'zi yo'qolib ketgan edi. Axir uni noyob hislatlari bor. To'daga urib kirishi, biror marrani maqsad qildimi, albatta unga erishishi, eng asosi egasiga sodiqligi. Shaxsan sizni tashabbusingiz bilan mustaqil davlatlarga yakka yagona bo'lgan zavodni qurib berdingiz. Bu o'zbek xalqini baxti, yangi O'zbekistonni kuch, qudrati, quvvati, muvaffaqiyatlari shunday og'ir davrda, pandemiyada, dunyoda bunday tahlikali paytda siz bu zavodni qurdingiz. Butun dunyo qoyil bo'ldi. Tan berdi, lol qoldi. Sessiyada siz tomonidan ko'rsatgan nomzod Murodjon Azimovdi. Men yaxshi taniyman. Bir necha marta uchrashganman. Tashabbuskor inson, pok, toza inson. Eng asosisi, men ishonaman, sizni ishonchingizni oqlaydi bu kishi. Qashqadaryoni rivojlantirish uchun, bugun, ertasi uchun bor kuch imkoniyatini, bilimini, tajribasini yangi loyihalarni amalga oshirishga biz ham kamarbasta bo'lamiz. Nasib bo'lsa Qashqadaryo bundan ham zo'r bo'ladi. Men qolganlarni ham chaqiraman shu kishi nomzodini qo'llab-quvvatlashga. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Assalomu alaykum. Men Bobur Qurbonov, Qarshi shahar sportni rivojlantirish bo'limi boshlig'i, professional MMA jangchisi va murabbiyman. 2020 yilda siz Qashqadaryo yoshlari bilan uchrashuvda qatnashgandim va to'g'risi o'sha uchrashuvdan keyin hayotim juda ham o'zgarib ketdi. O'shanda so'zga chiqib bildirgan taklifimga ko'ra 10 nafar sportchi yoshimizni o'qishga qabul qilinishiga imtiyoz yaratib bergandingiz va o'sha hozir yoshlarimiz o'qishga qabul qilinib, natijalarini yana ham yaxshilab kelishmoqda. To'g'risi, bularni yutug'ini ko'rib, yoshlarimizni ko'rib juda ham sportga qiziquvchilar soni oshib ketdi. Ayniqsa uyushmagan yoshlar orasidan chiqayotganlarni men alohida aytib o'tishim kerak. Senga alohida topshiriq berdim, uyushmagan bilan ishlaysan deb. Albatta, siz aytgandingiz, men har qanday hayotda yo'lda noto'g'ri yo'lga yurganmi, baribir meni farzandim degandingiz, hammasi kelib bo'lar ekan, mana Bobur aka biz ham shug'ullanaylik. Biz ham shu prezidentimizni ishonchlarini oqlashga harakat qilamiz, chempion bo'lamiz deyotganlar juda ham ko'payib ketgan. Viloyat hokimimiz bilan ko'rishib, bir necha o'zlarining yig'ilishlarida ham qatnashdik. Aytganingizda Qashqadaryoni o'zlarining biladigan gaplaridan, so'zlaridan biladigan insonliklar bilinib turadi. Shuning uchun biz ishonamizki, har qanday sohada bizni yetakchimiz bo'la oladilar. Birgalikda sizni ishonchimizni oqlaymiz albatta. Biz u kishiga yordam beramiz. Biz har mavsum Xudo xohlasa Qashqadaryoni birinchi o'ringa olib chiqishga harakat qilamiz. Azimov Murodjon Berdialiyevich,
Qashqadaryo viloyat hokimi etib tasdiqlansin degan deputatlarning qo'l ko'tarib sessiyada ovozga qo'yish natijalariga ko'ra Murodjon Azimov Qashqadaryo viloyatining hokimi etib tasdiqlandi. Shundan so'ng prezidentimiz o'tgan qisqa vaqt mobaynida bajarilgan ishlar, erishilayotgan natijalar tahliliga to'xtalib, Qashqadaryo ahlining talab va ehtiyoji, hudud iqtisodiyotini ko'tarish bo'yicha ko'zda tutilgan rejalardan kelib chiqqan holda oldinda turgan muhim vazifalarga e'tibor qaratdi. Bilasizlarmi, biz bugun taqdirimizni hal qilyapmiz. Agar bugun Qashqadaryo yoshlarini, farzandlarimizni, nevaralarimizni, qayvonalarimizni, enalarimizni, momalarimizni, nuroniylarimizni o'ylasak, o'zimiz harakat qilmasak hech kim harakat qilmaydi. Hammalaring xabarlaring bor, inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yili deb e'lon qilganimiz bejiz emas. Haqiqatda endi ishlasa bo'layotgan mahallani tashkil qildik. Tizim paydo bo'ldi. Tartibli tizim. Mahalla raisidan boshlab hokimgacha o'zini qiynasa, bilasizlarmi, ko'p masala hal bo'ladi. Bu yerga kelishdan oldin viloyatdagi ahvol va qabul qilingan dasturlarni tahlil qilib, hali ko'plab muammolar bo'yicha yechim topishimiz kerak degan fikrga keldim. Misol uchun viloyat aholisini atigi 43% markazlashgan suv bilan ta'minlangan, gaz, elektr, ichki yo'llar, transport, qishloq xo'jaligi, bank kredit sohalarida ham ko'plab muammolarimiz mavjud. Viloyatda 108 ta tibbiyot muassasasi, 172 ta maktab, 144 ta bolalar bog'chalari ta'mirtalab ahvolda. Ko'plab bog'cha va maktablarda isitish tizimi ishdan chiqqan, markazlashgan suv ta'minoti yo'q. Aksariyat maktablarda parta va doskalar mutlaqo yaroqsiz holga kelib qolgan. 19 ta maktablarda qatnov koeffitsienti 2.5 dan yuqori bo'lib, o'quvchi o'rinlari yetishmaydi. Shularni hisobga olib, joriy yilda Qashqadaryoda ijtimoiy soha va infratuzilma bilan bog'liq eng dolzarb muammolarni hal etish uchun respublika byudjetidan qo'shimcha 360 milliard so'm ajratamiz. Shuningdek, investitsiya vazirligi bu ishlar uchun xalqaro moliya institutlari mablag'laridan qo'shimcha 100 million dollar imtiyozli mablag'lar yo'naltiradi. Bu juda katta pul Qashqadaryoga. Bu aytishim osonmi? Mani yuragimdagi dardim mana Qashqadaryoda partiya yetmaydi, tibbiyot, maktab, bolalar bog'chalari shunday, bunda qanday qilib odamlarni rozi qilamiz? Rozi qilolmaymiz agar buni joy-joyiga qo'ymasak. Ushbu qo'shimcha ajratilayotgan 360 milliard so'm, 100 million dollar hisobiga eng og'ir bo'lgan obyektlarda bajariladigan ishlarni dastlabki manzil ro'yxati shakllantirildi. Bu ishlarni jadal boshlash uchun dushanba kuni Moliya vazirligi 100 milliard suvda hamda Investitsiya vazirligi 100 milliard mablag' yo'naltiradi. Odamlar sezish kerak, qishloqlar sezish kerak. Umuman Qashqadaryoda ijtimoiy soha va infratuzilma yaxshilash bo'yicha bosh vazir birinchi o'rinbosari boshlig'ida alohida ishchi guruh tuziladi. Biz saylovoldi uchrashuvda kelgusi 5 yilda 400 mingga yaqin yangi ish o'rinlarini yaratishni rejalashtirgan edik. Biroq o'tkazilgan o'rganishlar bugungi kunda 350 ming odam ishga muhtojligini ko'rsatadi. Yaqin vaqt ichida 63 mingdan ziyod bitiruvchilar mehnat bozoriga kirib keladi. Biz bu 400 mingni tez qilmasak, 5 yilda emas, 1.5 yilda ichida kechi bilan qilmasak odamlar bizdan rozi bo'lmaydi. Buni birdan bir yo'li yangi mahallabay tizim asosida har bir oila, har bir fuqaro bilan alohida ishlab, ularning tadbirkorlik, hunarmandchilik, kasanachilikga jalb etish tomorqada o'zini o'zi band qilish hisobiga tashkil qilishimiz kerak. Qashqadaryodagi 813 ta mahallaning barchasida hokim yordamchilari, yoshlar yetakchilari, xotin-qizlar faollari tayinlanib, ushbu 2.5 ming kishilik yangi komanda ish boshladi. Endi faqat va faqat ishlash kerak. Pulam bor. Faqat endi mana deputatlar nazorat qilishlarini kerak. Yangi ish o'rinlarini yaratish va aholining tadbirkorlikka jalb qilish maqsadida bu yil viloyatda oilaviy tadbirkorlik dasturi doirasida 800 milliard so'm kredit resurslari ajratiladi. Buning hisobiga 23 mingta kichik loyiha amalga oshirilib, 30 ming nafar aholi bandligini ta'minlanadi. Joriy yilda bandlikka ko'maklashish va jamoat ishlari, temir daftar, ayollar daftari va yoshlar daftarlari jamg'armalari hisobidan jami 160 milliard so'm yo'naltiriladi. Viloyatda 11 ming nafar fuqarolarning mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan kasb-hunarlarga o'qitish maqsadida Turkiya, Yaponiya, Janubiy Koreya va boshqa xorijiy davlatlardan 21 nafar malakali mutaxassis jalb qilindi. Ushbu maqsadlarga qo'shimcha yana 2-3 million qancha kerak bo'lsa, men respublikadan beraman dollar. Nimaga desam, ularga dollarda to'lash kerak. Buni har bir rayonda qilamiz. Shuningdek, bu yil respublika byudjeti hisobidan sharoit eng og'ir mahallalarda infratuzilma va sug'orish tizimlarini yaxshilashga alohida qo'shimcha 42 milliard so'm ajratiladi.
Qashqadaryoga, Shahrisabz va Qamashi tumanlardagi tog' oldi va tog'li turizm hududlarining infrastrukturasini yaxshilash maqsadida byudjetdan qo'shimcha 100 milliard so'm ajratiladi. Lider tadbirkorlarning jalb qilish, aholi bilan kooperatsiya tashkil etishga 42 milliard so'm yo'naltiriladi. Dehqonlarning ekishga tayyorgarlik ko'rishi uchun urug', ko'chat, o'g'it sotib olish va boshqa xarajatlar uchun ikkinchi chorakda viloyatga qo'shimcha 33 milliard so'm yo'naltiriladi. 31 ta mahallada sanoat, hunarmandchilik va kasanachilik mikromarkazlari tashkil etiladi. Bunga yana qo'shimcha 23 milliard so'm yo'naltiriladi. Hamma topshiriqqa tagida pul bor. Viloyat ulkan sanoat salohiyatiga ega bo'lsa-da, bugungi kunda yalpi hududiy mahsulotda sanoat ulushi atigi 18%. Shuni hisobga olib, 22-23 yillarda amalga oshiriladigan umumiy qiymati 14.7 trillion so'm bo'lgan 270 ta sanoat loyihalari dastur shakllantirilgan. Bundan tashqari davlat ahamiyatidagi 7 ta yirik loyiha amalga oshiriladi. Yana bir masala, kuni kecha hududlarda tadbirkorlik loyihalarini moliyalashtirish uchun qo'shimcha 300 million dollar mablag' ajratish to'g'risida qaror imzoladim. Shundan 300 dan 45 million dollarini Qashqadaryo tadbirkorlar loyihalarini moliyalashtirishga yo'naltiramiz. Bu katta raqam. Endi mana shu rayon hokimlari bitta narsa qilish kerak. Loyiha kerak, loyiha kerak. Joy bor. Qishloq xo'jaligini rivojlantirish bo'yicha imkoniyatlarimizni to'liq ishga solishimiz vaqt soati keldi. Joriy yilda qiymati 7.4 trillion so'mlik 524 loyihani amalga oshirib, 286 mingta yangi ish o'rinlari yaratish kerak. Shuning uchun oboratdan chiqqan 40 ming gektardan ortiq yerlar qayta foydalanishga kiritiladi. Kitob, Shahrisabz, Yakkabog, Chiroqchi va Qamashida 20 ming gektar, shundan joriy yilda o'zida 10 ming gektar anorzorlar barpo etiladi. Odamlarga manfaat keltirdimi ekamiz? Anor eksporti juda bozori chaqqon. Bu yil viloyatda o'rtacha hosildorlik paxtada 40 sentr, g'allada 75 sentr bo'lish kerak. Imkon bormi? Bor. Yil yakuniga qadar 5 ming gektar yangi bog' va uzumzorlarni barpo etib, bog'lar umumiy maydoni 30 ming gektarga, uzumzorlar kamida 20 ming gektarga yetkazish shart. Viloyatda tomorqalardan foydalanish yaxshilash uchun yana qo'shimcha 10 million dollar mablag' ajratilsin. Chorvachilik va parandachilik yo'nalishlarida 870 milliard so'mlik 270 ta loyiha ishga tushirish kerak. Viloyatda aholini qiynab kelayotgan yana bir dolzarb masala uy-joy masalasida ham katta rejalar belgilab olganmiz. Joriy yilda jami 5036 kvartiralik 143 ta ko'p qavatli uy-joylar foydalanishga topshiriladi. Koson tumanidagi Do'stlik, Yakkabog' tumanidagi Ayg'irkul mahallalarida va Ko'kdala tumanida 7 tom shaharchasida yangi O'zbekiston massivlari barpo etishni boshladik. Bunda shu yilning o'zida 1316 kvartiralik 65 ta ko'p qavatli uylar, 3 ta bog'cha, 3 ta maktab, 1 ta tibbiyot muassasalari va ko'plab zamonaviy xizmat ko'rsatish obyektlari quriladi. Bundan tashqari, O'zbek neftigaz tomonidan yangi tashkil etilgan GTL zavodi ishchilarini uy-joy bilan ta'minlash uchun G'uzor tumanida ham yangi O'zbekiston massivi barpo etiladi va joriy yilda 200 xonadonli 10 ta ko'p qavatli uy foydalanishga topshiriladi. Joriy yilda viloyat aholisiga 730 milliard so'mlik imtiyozli ipoteka kreditlari hamda 1795 ta ehtiyojmand oilaga 72 milliard so'm subsidiya alohida ajratiladi. Shuningdek, bu yil 30 ta qishloq va mahallalar obod qishloq va obod mahalla dasturi bilan qamrab olinib, bunga 460 milliard so'm yo'naltiriladi. Qayd etilganidek, so'nggi yillarda viloyatda ulkan ishlar amalga oshirilmoqda. O'tgan yili 25-dekabrda G'uzor tumanida sintetik yoqilg'i ishlab chiqaradigan O'zbekiston GTL zavodi ishga tushirildi. Shortan gaz kimyo majmuasini kengaytirish loyihasi qurilishi boshlandi. Davlat dasturlariga ko'ra joriy yilda Qashqadaryoda 1,5 trillion so'mdan ziyod mablag'lar ajratilib, jami 2800 km muhandislik kommunikatsiya tarmoqlari, 160 ta ijtimoiy soha obyektlarini yangidan qurish va rekonstruksiya qilish ishlari olib borilmoqda. Tallimarjon issiqlik elektr stansiyasi quvvatini kengaytirish, G'uzorda quyosh elektr stansiyasi barpo etish, Dehqonobod va Qamashida qurilish materiallari klasterini ishga tushirish, Kitob tumanida sement zavodi tashkil qilish kabi yirik loyihalar boshlangan. Kuni kecha imzolangan prezident qarorida Qashqadaryodagi tadbirkorlar loyihalarini moliyalashtirishga 45 million dollar yo'naltirilishi belgilangan. Joriy yilda Qashqadaryoda 5 ming xonadonli 143 ta ko'p qavatli uy-joy
joy foydalanishga topshiriladi. 1823 kilometr ichimlik suvi tarmoqlari hamda 1570 kilometr ichki yo'llar quriladi. 9000 dan ziyod aholining gaz ta'minoti qayta tiklanadi. Yig'ilishda maktabgacha ta'lim muassasalari va maktablar, tibbiyot punktlari qurish, yoshlarning vaqtini mazmunli tashkil etish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Muloqotda va tumanlardan video aloqa tizimi orqali so'zga chiqqanlar davlatimiz rahbari tilga olgan masalalar, qo'yilgan vazifalar, ilgari surilgan tashabbuslarning hududni rivojlantirish, aholi hayotini yaxshilashdagi ahamiyati haqida o'z fikrlarini bayon qilib, takliflarini bildirdilar. Vazirlik va idoralar mutasaddilari, hokimlar mamlakatimiz rahbari belgilagan vazifalar ijrosi yuzasidan axborot berdilar.